prezident shavkat mirziyoyev borib ko'rgan qarshi tumani markazi peshkent shahridagi 12 ikkinchi maktab ham o'tgan yili kapital ta'mirlangan biroq oradan bir yil o'tibdiki o'quv maskaniga yangi parta stol stol kabi jihozlar yetib kelmagan kapital ta'mirdan chiqqan maktab binosida hatto tarnov o'rnatilmagan stadion qurilishi o'ldi jo'lda qolib ketgan qolgan ishga qor yog'ar degani shu bo'lsa kerak yangi ta'mirdan chiqqan maktab holati davlat rahbarini qoniqtirmadi e'tirozlarga sabab bo'ldi qishning qirovli kunlarda sinfxonalarning issiq bo'lishi albatta ta'lim sifatiga ta'sir ko'rsatadi davlatimiz rahbari ta'lim muassasasida kuz qish mavsumiga ko'rilgan tayyorgarlik va qurilishda yo'l qo'yilgan xatoliklarni ta'kidlab o'tdi buni mana 'manauni tashqari isiydi bu yog'i isimaydi mana bu beton agar bu yopilmasa bu yer hech qachon isinmaydi maktab ostonasiga qadam qo'ygan kishining hafsalasi pir bo'ladi shaharchadagi maktab hovlisi quruq qaqshab yotgan cho'lni eslatadi birorta yangi ekilgan ko'chat yoki dov daraxt ko'zga tashlanmaydi axir o'qituvchilar majburiy mehnatdan ozod qilindi Maosh oshdi jamiyatdagi mavqei yuksaldi hech bo'lmasa shuncha imkoniyatga javoban o'zi ishlayotgan maktab hovlisini gullatib yashnatib qo'yishi mumkin-ku. balki bu yerdagi pedagoglar hafsalasizligi befarqligi bilan o'quvchi yoshlarga o'rnak bo'lmoqchidir nahotki yangi ta'mirdan chiqqan maktabning ahvoli shunday bo'lsa sinfxonadagi jihozlar dabdala eshigi sinib osilib yotgan mana bu kompyuter stolini ko'rib essiz maktab essiz ta'lim degim keladi balki maktab direktori va o'qituvchilar bunday manzaraga ko'nikib qolgandir biroq tuman mutasaddilari qayoqqa qarayapti degan savol tug'iladi shu o'rinda yana bir savol tug'iladi davlat byudjetidan ta'lim tizimiga o'z vaqtida mablag' ajratilsa nega sharoit o'zgarmaydi bunday e'tiborsizlik davlat rahbarining ta'lim sohasidagi islohotlarga yangi avlod vakillarining kelajagiga xiyonat emasmi davlat o'z majburiyatini bajaryapti joylardagi ijrochi rahbarlar esa suskashlik qilyapti aholi noroziligiga sababchi bo'lyapti mana sizga real holat joylardagi rahbar va mas'ullarning e'tiborsizligi mas'uliyatsizligi tufayli ana shunday holat uzil kesil barham topmayapti bunday sharoitda ta'lim sifati haqida gapirishning o'zi og'ir joriy yilda viloyatdagi o'ttizta maktabning birorta ham bitiruvchisi oliy ta'lim muassasalariga kira olmaganiga nima deysiz prezidentimiz mutasaddilarga ijtimoiy muassasalarni istiqlik bilan ta'minlash energiya tejamkor texnologiyalarni qo'llash bo'yicha ko'rsatmalar berdi o'z navbatida maktablarning qurilish standartlarini zamonaviylashtirish bunda infratuzilma bilan ta'minlanganlik funksionallik va energiya samaradorligi bilan bog'liq barcha mezonlarni nazarda tutish zarurligini ta'kidladi rekonstruksiya qilish ishlari olib borilayotganda <laughs> yo'llarda harakat to'g'ri tashkil etilmaganligi sababli yo'l transport hodisalari kelib chiqish holatlarini ko'p kuzatayotgandik andijon viloyati a uch yuz yetmish uchinchi sonli avtomobil yo'lida ta'mirlash ishlari olib borilayotganda yo'l harakati to'g'ri tashkil etilmaganligi oqibatida yo'lovchi tashuvchi avtobus va yuk avtomobilini to'qnashishi yuzaga kelgan ya'ni mana bu qonun bilan yo'l harakatini tashkil etish har bir elementi ko'zda tutilmoqda ya'ni yo'llarda ta'mirlash ishlari olib borilayotgan vaqtda shu yo'llarni qancha foizi ya'ni ellik foizgacha bo'lgan qismini harakatdan to'xtatilishi mumkin agar undan ortadigan bo'lsa mazkur yo'lda to'liq harakat to'xtatilib boshqa qo'shimcha harakat yo'nalishi ochilishi kerak bo'ladi yo'llarda ilgari bironta yo'l transport hodisasi bo'ladigan bo'lsa shuni sodir qilgan haydovchini o'zini javobgarligi masalasi qo'yilardi hozir endi shu yo'lni nosozligi tufayli bo'lgan bo'lsa shu yo'lni nosozligini kim aybdor bo'ldi kimni aybi bilan bo'ldi u haydovchidan tashqari uni ham ham ma'muriy yoki jinoiy yoki jamoatchilik masalasida ham moddiy javobgarlik masalalari shu qonunda bo'lishi kerakligi aniq ko'rsatib qo'yilyapti